Assalomu alaykum do'stlar, qadrli Sportsuz sayti ixlosmandlari. Biz bugun Yangobod sport bazasidamiz va bu yerda O'zbekiston terma jamoa a'zolari, ya'ni bokschilar nazar tutyapman. Navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'inini olib borishmoqda. Biz fursatdan foydalanib, charm qo'lqop ustalari bilan intervyu tashkil qilganmiz. Navbatdagi mehmonimiz O'zbekiston terma jamoasi a'zosi. Ajoyib natijalar qayd etib kelayotgan Bobo Usmon Boturov bo'ladi. Assalomu alaykum Bobo Usmon. Assalomu alaykum. Taklifimizga yo'g'dimi? Biz bilan intervyuga rozi bo'lganingiz uchun xursandmiz albatta. Bilamizki, bugungi savollar sizga ma'qul keladi. Ma'qul kelmaganiga ham javob berishga majbursiz. Demak, savollarni boshlasak bo'ladi. Endi ayni kunlarda o'quv mashg'ulot yig'inidasizlar. Tabiiyki, birinchi savolimiz aynan shu yig'inga oid bo'ladi. Umuman qanday o'tyapti? Taassurotlar qanday yig'in borasida? Taassurotlarimiz yaxshi. Shu o'quv bazamiz Yangobodda har doimgidek hafta boshida jismoniy tayyorgarlik, mana endi oldimizda musobaqa borligi uchun hozir texnik taktik usullarda ham ish olib bormoqdamiz. Sparring janglar qanday o'tyapti? Kimlar bilan duch kelyapsiz, kimlar bilan to'qnash kelyapsiz? Hozirda o'zimni vazndagi sportchilar bu yoshlardan chiqqan aktyorlar, mana kecha respublikada ko'rdim ularni yangi sostavda, o'sha sostav respublikada o'rin olgan sportchilar bilan mana shu yerda o'quv yig'in bazamizda mashg'ulot jarayonini birga olib boryapmiz. O'sha finalda duch keldingiz-ku, Javlon Yo'ldashevni. U bilan ham bevosita sparringlarda to'qnash kelyapsizmi hozir? Ya, sparring mashg'ulotlarida birgalikda shug'ullanyapmiz, musobaqa tayyorgarlik. Uning salohiyatiga qanday baho berasiz? Salohiyati hozir yoshlarda nafaqat qolganlar ham hammasi kuchli deb o'ylayman, chunki bir-biridan endi kimnidir salohiyatiga kelsak yoki kimnidir kelajagiga kelsak, kimki mehnat qilsa o'sha mehnatiga yarasha oladi deb o'ylayman. Men hozir birovni salohiyatni birovdan ustun qo'yib yo ertaga mening izdoshim yoki esa bundan bir katta chempion chiqib ketadi deb aytolmayman. Kimki mehnat qilib sabr qilsa o'shanda chempion chiqadi. Keling shu tan olib aytaylik, Bobo Usmon, oxirgi O'zbekiston chempionatida siz uchun juda qiyinchilik tug'dirgan raqibingiz kim bo'ldi? Shaxsan Alohon Abdullayevdan shunday qarshilik ko'rsata oladi deb kutganmidingiz? Yosh 2003 yil bola ekan, adashmasam. Kutmagandim, u yoshlarimni to'rog'i birinchi marta to'g'nash kerak, o'sha ringda ko'rdim uni boksini. Oldin biror marta bir kuzatib yoki esa bir uni jangini ko'rmaganman, birga bir ishlamaganman. Respublika qiyin keldi, menga to'g'ri tan olaman buni. Hamma raq bilan qiynaldi. Masalan, O'tegenov bilan birga ishlayapman, bir-birimizga mos kelmadik. Jangimizni ustimiz bu xullas boksda olmadim. Qalim O'tegenov buxorolik. Javlon Yo'ldoshev kelsak, finaldagi raqibim jismoniy uni o'zingiz o'shagan bayes bor ekan, masalan texnika unga qaragan boshqa rahbar yasalar bo'lgani uchun, lekin uning jismoniy salohiyati ancha yaxshi baho berish ekan. Yo mana yarim finalda aytib o'tgan yosh bokschimiz mana hozir Moldovaga sostavda ekan, u ham mana kelajak porloq deb o'ylayman unda. Biroz yoshlik tajribasi yetmadi deb o'ylayman. Man o'zim yaxshi formani his qilmadim o'zimda chempionatda, unga misol karantin deb sabab bo'ldim deb o'ylayman yoki birobir musobaqaga uyda tayyorgarlik kelganimni to'g'ri zo'rdan tushmadik. Uyda baribir o'zimizni tuman viloyatdagi yaxshi sapyenliklar bo'lmagani uchun o'zimni yaxshi formada emasligim sabab bo'ldi deya olaman bu chempionatga. Demak, so'nggi O'zbekiston chempionatida eng yuqori formadagi formada emasdingiz, to'g'rimi? Ha, tayyorgarlik juda o'zimni boshqacha his qilib kelganim, o'sha o'zim yaxshi tayyor bo'lmaganligim sababli hamma jangda qiynaldim deb o'ylayman. Tushunarli. Mana Bobo Usmon, sizni havaskor boksda bir necha yillardan beri bilamizda, asosan 2-3 raqamli bokschi bo'lib yurgansiz. Aynan o'sha vaqt sizga nima yetishmagan birinchi raqamli bo'lish uchun? Men harakat qilardim, men o'zim har gal kelganda chempionatda 3-2 raqamli bo'lib 3-4 yil sabr qilib mana oxir maqsadimga yetib birinchi raqamli bo'ldim. Bunga nima sabab bo'ldi deyishgan menga balkim imkoniyat berilmagandir deb o'ylayman vaqtida. O'shanda
چنین بر خارجی اوکیوگان منو مسابقه‌لر دیگه چونکی من تکنیک هم نخشم هسته ده مسابقه یاش لگیم ده بوکس که ده مسابقه‌لر که چکمه گم من منو یونیش لگ ده ارده 40 ترکیله دن باشنگ پایتن من جده کچکی نه بوگن جسدم 40 کله بو وزم یتمه گم پایت لر بوگن اما مالا داشت که سستاب که که گندگن ریسپولکه ده اکینچ اورو ناپ بگم من من بوکسم تور راسم آزار نیت فکر لرم که من بوکسم ده قنده در گرازن جنگ دیلاده Turkim men o'shanda ko'ra bila olmadim deb o'ylaymanda musobaqaga chiqmasdim men oldin. O'shaning evaziga jangim xunlik sabablimi mana shular imkoniyat berilmadi, xorijlar chiqishga mana oxir-oxir sabr qilib menga imkoniyat berishgan ekan. Xudo Allohga shukr mana yaxshi natijalar ko'rsatib boshladim. A nima sabab bo'lgandi u texnikangizni yanada bir sayqal berib shakllantirishga nima to'sqinlik qilgandi? بزمانم این دمینینگ بوکس کرک کلیشیم منشون نده بوده یا دماغش بگنم شکل داد قویده یا منه مکتب بلکم اوشه مکتب نطوره یلگه قویلیاندر بلکم مکتب نطوره قویلیاندر بلکم مینه اوشه خارجگه چخب مسابقالر کرمگنم سبب لی تیخنیکم کم لگه اوشه منش بوکس اسلوبم کندن کنگه بارش منش سویگه کلگنده بولیم چنال شو سوال منطقی دوامن دیسیک هم بولاده دماغش من که juda ko'plab yulduzlar, mashhurlar hayotida shu qiyinchiliklar, nohaqliklar bo'lgan va aynan shu holat tarbiyalagan, motivatsiya bergan. Va ular keyinchalik o'sha super yulduz darajasiga ko'tarila olgan. Ehtimolsiz hayotingizda ham shunday voqealik ro'y bergandir. Balkim shunga o'xshash hollar bo'lgan. Men ham aytib o'taman, chempionatda ayrim chempionatlar shu menga یارم فینال ده جنگم بیرون میگم پایت و پوگم پایت لردم میان ازون هم به بوکسون دن میگه قصدش بلدرم هد کن سیز بارک میان نش چمپیون چشم از وقت من ات کردم دم سپورت ترکیت کن پایت لرم بود سپورت نمر بریل گه اکن ترکیت بود بوکسون ترکیت کن سپورت ترکیت کن من چونکه شرایط تن که چکار بکشم میان ازون نه میگه قصدش بلدرم هد کن نکن بارک میان نش چمپیون باشیو چشم از ده بول لردم نه بوکس ترکیت کن پایت لرم بود Sonra qaradım, özümdə yana şu xoş payda buldum. Bu sport qızıqışım tadadır, özüm yana sport var. Özbekistan çəmpiyonatı ki, çıxıb başladım. Oşanda ki, nəticə görsətdir, mənə davam etib getdi. Oşanda vaxt yuqatkanım buldum, ya xaricdə oxuyanlara baş çıxmazsa, müsaqal çıxanım, mən şu texnikanın slabiyyə bulganı, oşa təsir görsətgən bu iş mümkün edilir. Bu barada hazır işləyəfsə mi yana? Əlbəttə, bu barada əndə oldun gəncə xat olan torub, yəngi taktika usulada işləb, texnikəli hücumlar qılıb, Şükürləm, xullas özgətdə şükürt məxşəmən. Əvvəl gəsə xubatımızda olimpiyada üçün məxsus yaşıran qoralım var digən fikirini ilgəri sürgəndiyiniz. Var, özümüz üstümüzdə ayrım kəmpirli qatada ayrım anadan işləyəbiz, yaşıran. Bu, öz namilən yaşıran, oşqara qımaqçı məhsiz. Xudala, səndə xərəkətsə çıxsa, xudala, sən məkörədə bəyəmə. Çünəli, əndə xərəkətdəniz. Fəaliyyətiz mobayəndə cüdə köp Özbekistan çempionatı ringə kütərilgənsizdə. Mən şəxsən, məni küzətdəm bəyəcə, 2015-ci ilə yəngilişməsəm, Samarqanddə bölgən Özbekistan çempionatı siz üçün ən mürəkkəbə bölgəndə. Məni fikrimə qoşuləsəm, ya ki, sizdə başqa çəyəmə fikrimə? 2013-ci ilə, məsələn, Bekobotdə çempionatımızda məşəb olgan. Oşəndə, bir günə vazımda, məsələn, Dostum Bekturdiyev, Şahram Qiyasov, Şahcaxan Ergəşev, Sancar Rahmanov. Sənə bilsəm ki, bir də günə 6-də, 7-də cəng bolardı bir vəzində. Oşa bir günə vəzim özünüzə hazır yıldızlı sporçularımız 8 mən. Siz ətkən 2015-ci ildə məxşib olmayan Samarqanlı çempionatında İsrail Madriyev, Dostum Turdiyev, Şahram Qiyasov, Mahmud Gəyib. Mahmud Gəyib. Bu 69 kilogramda nə qarsə küşlü baksörlə yığılıb qolardı. 2013-ci ildə, 2015-ci ildə yıldızlı Bizli tərkiblər, bəttə vəzimə toxunəşkə gəlməz. Yukarıda sənə ötkənləriz həməsi bilən ringdə düşkəl gəlməsiz? Sparin cənglərini xüsab biləcək, bəşəyə həməsi bilən. Ya, rəsmi müsabakalarda? Həməsi bilən əməz, əslində ölərimə torqə gəlməz. Sancar Rahmanov bilən cəngli gəlməz? Torqə gəlməz, Mikobotda, üçüncü cəngimdə, çimpiyonətdə. Bıraçköyə, upayətdə kompüter bolardı, 15-14 xüsabıda Bıraçköyə mağlubiyyət götürəyəm. Şahcaxan Ergəşib bilən. Toxunaş kəmə gəməsən. Şahcaxan Ergəşib bilənmə digən soğalımda özün səbəb var. O, sizni Markus Maydana qoxş etkəndi də. Bunu qəndə qəbul qəgənsiz? Xursan bəgəm, mən də xəndə qəbul qəgənsiz.
anada yulduzli sportchiga taqqoslagani bu senga motivatsiya, seni masalan ruhan ko'taradi. Yaxshi xabar. Albatta, endi Markus maydoni ham ajoyib bokschi bo'lgan. Aynan, sen xursand. Aynan, sizni bosim bilan jang olib borishingizni nazarda tutgan menimcha, to'g'rimi? Xo'p. Tokio Olimpiadasidan keyin deyarli an'anaviy savolga aylanib qoldi. Hamma terma jamoamiz a'zolariga professional boks borasida nazarda tutdim, professional boks borasida. Demoqchi bo'lganim o'sha Tokio Olimpiadasidan keyin professional boksga o'tasizmi? Bor e'tiboringizni shunga qaratasizmi? Albatta, chunki hammaning o'z vaqti bor. Bu joyingga sen o'tirgan kursan ham vaqt kelsa, sen bo'shatsang ham bo'shatasan, bo'shatmasang seni majbur qiladi bo'shatishga. Ammo narsaning o'z davri bor. Xudo xolasa, mana shu Tokio Olimpiadasi yaxshi natija ko'rsatib, yaxshi promotorski kompaniya bilan kontrakt qilib, professional boksga o'tish niyatimiz bor. Avvalambor xudo hammasini vaqt ko'rsatadi, lekin niyat bor. Shunday, balkim hozirdan takliflar bordir. Takliflar chiqdi, bir ikki mana Rossiya promotoridan yo boshqa Angliyadan. Keling shunga oydinlik kiritaylik, qaysi nomi? Patriot. Patriot. Ha. Mana Angliyadan chiqyapti, endi hozirgi kunda o'zimni kelib chiqishim oldin nima deydi? Ikkita unga osilib, ikkovdan ham nima bir maqol bor. Shuningcha oldin bittasini faoliyatda bir faoliyatni yakunlatib, yaxshi natija ko'rsatib, keyingisida davom etish niyati bor, xudo xolasa. Endi bu savol ko'plab muxlislar tomonidan e'tirof etiladi-da, sizda jang olib borish uslubingizda ko'plab klinchlardan foydalanasiz-da, ko'plab klinchlardan foydalanasiz va aynan shu holatda juda kuchli zarba bilan chiqib keta oladigan raqiblar ham bor-da. Buni o'ziga yarasha salbiy jihati ham bor. Ehtimol bu borada ham ishlayotgandirsiz, balkim klinchni kamroq, klinchdan kamroq foydalanaman degan xayollar bo'lgandir yoki bu borada ishlayotgandirsiz. Bor, hozirgi kunda mana glavni trenerlarimiz savol beradi, klinchga sen kamroq masofadan turib zarba berishni o'rgan deb, o'sha ustida ham ishlayapmiz. Endi mening taktikam, mening uslubim o'shanga moslashib qolganda aytadiku. Beshikdan qabrgacha ilm bo'ladi, sportda ham xatoing tugamaydi. Sen bora-bora o'zing professional sport bo'lsang, kamchiliging kelib chiqib keladi. To'g'rimi? Menda kamchilik ko'proq deb o'ylayman. Va xatolar ustidan ishlab, xudo xolasa mana harakatdamiz. Tushunarli. Buni avval ham aytgandim, o'sha matnli intervyuimizda biz britan jurnalisti Taylor O'Higgins bilan suhbat qilganimizda u aytdiki, Momosmon Botorov McCormack'ga qarshi jangda imkoniyati pastroq degan fikrni ilgari surdi-da. Siz bunga qanday javob qaytarasiz? Biz yetkazib qo'yamiz senga bevosita. Qaytaramiz, xudo xolasa. Endi mana ham bir to'qnash kelganda, g'alaba qozongandan keyin yaxshi atlet qaytaramiz deb o'ylayman. To'g'ri, men u bilan jahon chempionati yarim finalda to'qnash keldim. Endi qo'lim ko'tarmayman, mag'lubiyatga uchradim, mag'lubiyatni men yutdim deya olmayman. O'sha jangda mag'lub bo'lganman. Endi buni o'zining sabablari bor-da. O'sha bir kun oldin mendagi muammolar, yoki kechasi bilan tish og'rig'i muammosi bo'lib, chunki bizda tish og'rig'idan keyin ukol qilmadi, antidopingga kirib qolishi mumkin deb kechasi bilan masalan banisaga borib, tongga yaqin kelgan paytlarimizdan bo'ldi. Shunaqa bir muammolar turdi. Endi nima deydi, sen ringda qo'ling ko'tarilmas, sen mag'lubiyatga uchrading-da, o'shani ham men mag'lub bo'ldim deyman. Xudo xolsa keyingi safar g'alaba qozonishga mana bu g'alaba bilan javob qaytaraman. Harakatdamiz. Tushunarli. Endi hozir McCormack'ni aytib o'tdik. Yana vazn toifangizda litsenziyani qo'lga kiritib ulgurgan raqiblaringizdan. Aynan Tokioda jiddiy qarshilik ko'rsata oladi degan raqiblaringiz undan qaysi yurt vakillari deb o'ylaysiz? Endi hammasi, chunki bu olimpiada nomi bilan olimpiada saralangan sportchilar olimpiadaga boradi deb o'ylayman. Ya baribir nisbiylik tushunchasi bor-da. Nisbatan degan ibora ishlatiladi-ku, so'z ishlatiladi-ku. Men o'ylayman, Kuba, Rossiya, Qozoq mana kecha oxirgi litsenziya saralash chempionatida ham hindistonlik sportchini ko'rdim.
Мен оны кейін көріп, бұл қысықсам, мұнге, олдың 75 килограмм вазында Риода штрог еткен екен. Ошында қам үртіміз Бектемір Мелік Қозевке мағлуб ет кетіреген екен. Азыр вазына 69 килограммге қайтарып, мана кетсе лицензияны қолға кіртті. Ошаны ем үмкінаты баланды деп ойлаймын. Жидей рахбыларым саған тоғыға кіргізген. Шынар, сізді таби вазыныңыз қанча? Қанча вазын ташайсыз? Оның 69 килограммге түшін, яки қанча вазын көтарасыз? 5-4-5 кіло вазын ташлаймын, чүнкі қар бір спортшы, мысалан, өзінің яқшы қысқылыш керек. Мен 75 килограммға өзімні ола деген болсам, 75 килограмм менге біраз оғыр вазынлық болады. Чүнкі онда зарпа қар күші болады өзіге әрше, яқыса өзінің дисмани қолатынан қысқылып келген қолда 75 килограмм вазын менге азырақ кәтті вазын болады. Мен өзімді, мысалан, 71, 72-71-де өзім яқшы қысқылар деген вазым. Лекен вес, оның весі ек, 69 үшін азырау вазым ташып, 69 килограммда шоғылдану. Өзім 4-5 кіла вазым ташынайман екен. Ақты спорт формасқа кіріш үшін. Шынәлі, өзіңізіні, бокс мәктабіңізіні ашыпсыз деп ешіткендік. Сіз жауап бергендіңіз ке, феврал айда құрылышлар башланады. Масала да яқындым рахбарет білен кәпіләштік, мана маблақ әжіратылды деді, дастырға кірттілген маблақ әжіратылды, мана құлы олысы, шо ойна ақырда бошлиміз, күллер ісшіге бошлиміз деді, мақы фікір білдірді. Болгарияда сатранча турнирі болып өтірген, айнан бұ турнирді сіз қам іштірак етасыз ба? Іштірак етаныз, шын кетелі, құлы олысы, 22-ші күні дүйінап кетаныз. Шынәлі, Баб Усман, сізге елінген сауалларымыз қазірші шүлер еді. Сұхбат яқынында ижаби фікір білдірген мұхлислерге әріп, негатив фікір білдірген мұхлислерге әріп, өзіңізіні мұлақазырарыңыз, өзіңізіні тілекларыңызді білдіріп қалсаңыз. Албатта, ауылым бар, еті бар бұлғанда құрсам ба, негатив мұ, яқшы, өмін фікірге, амай кәттеген рахмат айтып қолама. Ишонч билдиретганларга Худо оласа ишончини мана олимпиада ўйинларида юзимиз йориқ бўлиб ишончларини оқлаймиз. Аммо Ўзбекистон аҳлига, барча ўзбек спортчиларини, ўзбек боксёрларини қўллаб-қувватлаб келаётган ҳаммага каттакон раҳмат айтиб қоламан. Биз ҳам спортуз жамоаси ҳам сизни ўша Токио олимпиадасида ижобий натижа қайд этишингизга тилакдошмиз ва юртимизга йорug' юз билан қайтишингизга ишонамиз. Рахмат. Катта раҳмат. Саломатсиз. Саломатсиз.